Bo'laymi yoki kemami? Baliq bo'laymi yoki suv o'tlarimi? Dengiz bo'lganing ma'qul. Bulutlari bilan, kemalari bilan. Unda nimani kutyapsan? Ot o'zingni dengizga. Yelkan bo'l, darg'a bo'l. Ko'zing yetgan joylargacha bor. Ikkinchi mavsumga tayyormisiz? Tez kunda Zo'r TVda. Lekin baribir Amirdan ehtiyot bo'l. Kunim bitdi deyaver, Kamol. Qo'lingdan kelganini qil. Menga bu azobni ravo ko'rma, o'tinaman. Hammasiga o'sha Amir aybdor. Sen naq iblisning o'zi bilan o'ynashyapsan. O'zim hal qilaman. O'zingchi Nihonni kim deb bilyapsan? Siz jirkanch odamsiz. Yetar! Yetar! Sen meni olib ko'z yog'imni yuzini yerga qaratding. Meni yakson qilishiga yo'l qo'ymayman. Devamında inşallah yine Zor TV'de olacağız.